quvasoy shahrida ikki tub tolni kesishga ruxsat bergan mahalla raisi jarimaga tortildi Do'stlar, <laughs> bu holatga qara baho beradi Diametrni o'lchiradi, to'g'rimi zararini chiqaradi o'zbekiston respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 79 moddasida daraxt va butalarni boshqa o'simliklarni va nihollarni qonunga xilof ravishda kesish kundakif qilish shikastlantirish yo'q qilish yoki boshqa joyga ko'chirib o'tkazish uchun javobgarlik belgilangan ona tabiatimizga tajovuzlarning oldini olish uni osoyishta işte saqlash maqsadida vakolatli organlar tomonidan turli reyd tadbirlari o'tkazilyapti farg'ona viloyati prokuraturasi milliy gvardiya xodimlari va boshqa mutasaddilar hamkorligida olib borilgan navbatdagi jarayon quvasoy shahar cho'lpon mahallasida bo'ldi unda mahallada yashovchi fuqaroning uyi oldidan o'tuvchi gaz trubalariga halal berayotgan ikki tub tol daraxtini kesishga o'z boshimchalik bilan ruxsat bergan cho'lpon mahallasi raisining xatti harakatlariga huquqiy baho berildi holat bo'yicha mahalla raisiga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 79 moddasi 1 qismi bilan bazaviy hisoblash miqdorining 10 baravari miqdorida jarima hamda o'simlik dunyosiga yetkazilgan 11 million 55 ming so'm zarar hisoblandi holat bo'yicha o'rganish ishlari olib borilmoqda